davlatimiz rahbarining 2019 yil 29-apreldagi O'zbekiston Respublikasi xalq ta'lim tizimini 2030-yilgacha rivojlantirish konsepsiyasini tasdiqlash to'g'risidagi farmoniga asosan Toshkent shahar xalq ta'limi bosh boshqarmasi va Toshkent shahridagi Britaniya menejmenti universiteti bilan hamkorlikda xalq ta'limi xodimlarini xorijiy tillar bo'yicha malakasini oshirish loyihasi yo'lga qo'yildi. Bugungi kunda mazkur universitetda poytaxtimizdagi umumta'lim maktablarining ingliz tili o'qituvchilari zamonaviy tendensiyalar asosida o'z bilim va ko'nikmalarini oshirishmoqda. Ahamiyatlisi esa ularga xorijiy ekspertlar, mutaxassislar tomonidan yuqori darajada bilim va ko'nikmalar berib kelinmoqda. Britaniya menejment universiteti hamda Toshkent shahar xalq ta'limi bosh boshqarmasi tomonidan imzolangan memorandum ijrosi asosida Toshkent shahridagi maktablarning ingliz tili o'qituvchilarini C1 darajasiga o'qitish tizimini qo'yganmiz va ingliz tili o'qituvchilarini malakasini oshirish maqsad qo'yilgan. Mazkur kurslar 3 oy davomiga mo'ljallangan va iyul oyida tugatiladi va natijada o'qituvchilarimiz davlat test markazida C1 darajasiga test topshiradi. Kursga chet eldan Miss Megan Fraser taklif etilgan. Aynan shu o'qituvchida Delta sertifikatiga ega bo'lgani uchun shu o'qituvchini jalb etdik. Va u xalqaro tendensiyalarga asosan shu o'qituvchilarga dars berib kelmoqda. Va bu kursni tugatganimizdan keyin sentyabr oyidan ikkinchi bosqichni davom etmoqchimiz. Keyingi bosqichda nafaqat Toshkent shahar boshqa viloyatlarda ham qamrab olmoqchimiz. Kasbiy mahorati yuqori, ilmiy salohiyati yuksak, zamonaviy bilimlarni egallagan o'qituvchi ilmli, harakatchan, faol va kreativ fikrlovchi yoshlarni tarbiyalay oladi. Ayni shu jihatlarni ko'zlagan ushbu loyihada Toshkent shahridagi 30 ta umumta'lim maktab ustozlari qamrab olindi. The project that we call the teacher training project, we've initiated from the start of this. Biz bu loyihani o'qituvchilar uchun mahorat darsi deb nomlashimiz mumkin. Mazkur tashabbusimiz O'zbek jamiyati va universitetimiz o'rtasida yaxshi aloqalarning rivojlanishi uchun ko'prik vazifasini bajarish bilan muhim ahamiyatga ega. Mamnuniyat bilan aytib o'tishim lozimki, bizga o'qitish tizimi va o'qituvchilar malakasini oshirish birdek salmoqli o'rin tutadi. Unda xalq ta'limi bosh boshqarmasi bizga katta yordam bermoqda. Joriy yil mart oyidan beri ta'lim borasida hamkorlik qilamiz. Maqsad faqatgina Toshkent shahrida emas, butun mamlakat bo'ylab loyihamizni kengaytirmoqchimiz. Treningga batafsil to'xtalib o'tadigan bo'lsam, ingliz tilida o'qituvchilarning dars ishlanmalari, uslublari zamon bilan hamnafas bo'lishi lozim. Hozirgi davrda bizning mutaxassislarimizdan biri o'qitish metodi bo'yicha ilmiy ish yoqladi. U o'z dasturida takomillashgan til o'rgatish mexanizmi ustida mukammal izlanish olib borgan. Buning ahamiyatli tomoni shundan iboratki, xalqaro til o'qitish va o'rgatishda asosiy qo'llanma bo'ladi deb umid qilaman. Ta'kidlash lozimki, ushbu hamkorlik doirasida o'qituvchidan o'qituvchiga tamoyil asosida turli xil treninglar muntazam ravishda o'tkazib kelinmoqda. Ko'zlangan maqsad esa maktab o'quvchilariga odatdagidek uzundan-uzun ma'ruzalar orqali emas, kreativ yondashuv asosida ularning qiziqishlaridan kelib chiqqan holda darslarni tashkil etishdan iborat. Mazkur kursda tahsil olayotgan Begzod Hayitov Chilonzor tumanidagi 138-sonli umumta'lim maktabining ingliz tili o'qituvchisi. U o'zi faoliyat yuritayotgan dargohda 9-sinf o'quvchilariga chet tillardan saboq berib kelmoqda. Uning aytishicha, til sertifikati faqat tilni bilish darajasini ko'rsatadi, ammo mutaxassisning kasbiy mahoratini ko'rsatmaydi. IELTS imtihonidan yuqori darajaga ega bo'lish o'qituvchida ingliz tilini o'qitish metodikasini, sinfni boshqara olish va o'quvchilarni ruhlantira olishni anglatmaydi. Ushbu kurslarni o'qitish davomida ayni jihatlar qamrab olinib, maktab o'qituvchilarini nafaqat chet tillarini puxta o'zlashtirishlariga, balki ularning pedagogik mahoratini shakllanishiga ham alohida e'tibor qaratiladi. Bir so'z bilan aytganda, bu juda ham katta maktab bo'ldi biz o'qituvchilar uchun. Masalan, oldin menda IELTS sertifikati bor edi, xalqaro IELTS sertifikati, lekin mana bu kurs orqali biz nafaqat o'sha bilim borligi, balki o'sha sinfda kerak bo'ladigan ko'nikmalar, shaxsan o'zim masalan 9-10-sinflar, o'smir yoshdagi o'quvchilar bilan ishlaganim uchun aynan faqatgina bu yerda tilni o'zini bilish emas, balki o'sha classroom management, o'sha sinfni boshqarish, ularga qanday qilib o'sha nima deydi, har bitta o'quvchi bilan alohida ishlash ko'nikmalari bor va bu yerdagi ustozlardan aynan biz mana shunday ko'nikmalarni o'rganib oldik. Ayniqsa ustozimiz o'sha Megan Fraser, Avstraliyadan kelgan va juda ham malakali ustozimiz.
Bu yerda u kishi nafaqat til egasi, balki o'z ishini haqiqiy ustasi bo'lganligi sababli mana shu 3 oy davomida menimcha biz o'qituvchilar bu yerda juda katta narsa o'rganib oldik. Masalan, biz o'rgangan narsalarimiz umuman oldin ham bu narsalarni qanaqadir o'qiganmiz, faqat ko'proq nazariy bo'lgan. Bu yerdagi ko'rganlarimiz ko'proq amaliy bo'ldi. Masalan, o'qitishda o'sha teacher centered, student centered degan narsalar bo'ladi, ya'ni darsni o'qituvchini nimasidan qiziqishidan kelib chiqib emas, o'quvchilarning qiziqishidan kelib chiqib tashkil qilish. Masalan, bu yerdagi darslarimiz ham shunaqa tashkil qilindi asosan, ya'ni o'qituvchi markazda turmaydi, asosan biz o'sha o'quvchilarning qiziqishidan kelib chiqib, ya'ni ularning qiziqishlari, intilishlarini hisobga olib dars tashkil qilinadi va darslar asosan kommunikativni tarzda tashkil qilinishi kerak. Masalan, o'quvchilarni guruhlarda ishlatish, turli proyektlarda yoki ularda o'sha nima deydi, partner sifatida parada ishlatish misol uchun. Asosiysi bu yerda muloqot bo'lishi kerak, chunki til o'rganishdan maqsad bu muloqot. Mana shu qanaqadir oldindan bir nazariy bo'lgan bilimlarimizni yoki bir yangi narsalarni oldiga o'zimiz uchun va ko'proq amaliy jihatlari juda ham ko'p bo'ldi. Endi albatta bu kursimizdan so'ng bizni maqsadimiz, masalan, bizni o'sha trener sifatida faoliyat yuritib kelamiz. Mana shu shaxsan o'zim Toshkent shahrida, Chilonzor tumanida va qolgan o'qituvchilar ham o'z tumanlarida trener sifatida faoliyat yuritib kelishadi. Va kursdan so'ng albatta biz o'zimizni o'rganganlarimizni, o'zimiz masalan, o'zim ishlaydigan 138 maktab Chilonzor tumanida tayanch maktab hisoblanadi va u yerga ingliz tili o'qituvchilari o'zlarining malakasini oshirgan har juma kuni bizada o'sha metodika kuni hisoblanadi va o'sha kuni o'qituvchilar kelishadi umuman va albatta mana shu yerda o'rgangan bilimlarimizni, ko'nikmalarimizni o'sha metodik kunlarida biz o'qituvchilarga ulashamiz darslar, treninglar orqali. Chunki bu yerda o'rgangan maktabimiz, men o'ylayman, kelajakda nima deydiki, xuddi bir network deyiladi, ya'ni biz o'qituvchilarga ulashamiz, ular borib o'zlarini maktablariga ulashishadi va shunaqa qilgan holda maqsadimiz albatta mana hozir e'tibor berilayotgan, juda ham tilga katta e'tibor berilyapti. Yaqin yillarda o'sha nafaqat Toshkent shahri, o'sha viloyatlarimizda iloji boricha barcha ingliz tili o'qituvchilarini C1 daraja oladigan darajada tayyorlash. Birinchi bosqichi yakunlanib borayotgan ushbu 3 oylik kurslar viloyat xalq ta'limi xodimlarini ham qiziqishini uyg'otganini alohida ta'kidlash lozim. Jumladan Navoiy davlat pedagogika universiteti o'qituvchilari ham mazkur dastur asosida tashkil etilgan darslarni bevosita kuzatib borishmoqda va bu loyihani o'z viloyatlarida yo'lga qo'yish niyatlari borligini bildirishdi. Xalq ta'limi o'qituvchilari, ingliz tili o'qituvchilari uchun tashkil qilinayotgan darslarni kuzatib, o'quv mashg'ulotlarida ishtirok etdik va bu yerda olib borilayotgan xorijlik mutaxassislarning darslarini kuzatdik va ulardan tajriba almashish maqsadida ularning metodologiyasini o'rgandik, dasturlari bilan, baholash tizimi bilan tanishib chiqdik. Bu yerda xalq ta'limi o'qituvchilarini til ko'nikmalarini rivojlantirish va ularga metodikalarni o'rgatish ustida olib borilayotgan ishlar juda ham maqtagulik desak bo'ladi. Biz ham Navoiy viloyatining xalq ta'limi xodimlarini chaqirib, o'zimizni institutimizga jalb qilmoqchimiz va u yerda tashkil qilinayotgan o'qituvchilar uchun til markazi tashkil qilmoqdamiz va shu viloyatimizdagi ingliz tili o'qituvchilarini til kompetensiyalarini rivojlantirib va ularga o'zimizni metodikalarimiz bilan ularga dars bermoqchimiz va mana shu Britaniya menejment universitetida mehnat qilayotgan xorijlik mutaxassislarni ham biz taklif qildik va kelajakda mana shu maqsad qilib olganmizki, mana shu ham o'zimizni kafedra o'qituvchilarini ham ular orqali viloyatimizdagi ingliz tili o'qituvchilarini til ko'nikmalarini va ularning metodik bilimlarini oshirishni maqsad qilib qo'yganmiz. Bitta til bilgan odam bitta, ikkita til bilgan odam esa ikkita odam deb bejizga aytishmagan. Qadimdan ma'lumki, til o'rganish masalasi faqat bizning davrga kelib dolzarb bo'lib qolmagan. Bu masala asrlar o'tsa-da ahamiyatini yo'qotmay kelmoqda. Bundan 1000 yillar ilgari yashab o'tgan ajdodlarimiz chet tillarini o'rganishga jiddiy e'tibor qaratishgan. O'sha tillarda bevosita muloqot qilganlar, ilmiy izlanishlar olib borishgan. Tarixiy manbalarda buyuk alloma bobomiz Abu Nasr Farobiyning 70 ta tilni bilgani haqida ma'lumotlar uchraydi. Bugungi yangi taraqqiy davrida ham xorijiy tillarni o'rganishga bo'lgan talab tobora ortib bormoqda. Bugungi kunda yurtimizda zamon talabidan kelib chiqib, bog'cha yoshdagi bolalarga chet tillarini o'rganishga alohida e'tibor qaratilib, maktabgacha ta'lim tizimida bu yo'nalishdagi dars mashg'ulotlari olib boriladi. Bu esa har bir yosh avlodni yoshligidanoq tillarni mukammal egallashlarida muhim omil bo'lib xizmat qilmoqda. Qolaversa, til o'rganish o'sha tilda so'zlashuvchi davlatlar madaniyati, tarixi va urf-odatlarini o'rganish bilan birga yoshlarning kelajak hayotidagi keng imkoniyatlar eshigini ochilishiga ham zamin yaratadi.